Salom, obunachilar, bugungi video roligimda tovuqdan epik narsalar beradini o'ynab ko'ramiz. Qani o'ynasa, let's go. Men bilan Marko ham bor. Hammaga salom, o'g'lim. Biz videoni boshlash bitta knopkani bosmay qo'yibman. Ilo Marko tovuqlar olib kelyapti, obunachilar. Voy Ko'rayotgan jonimay, bo'lsalar. Kechirasiz, urib. Yo, bular sotadi-ku narsa. Yo, sotadimi? Yo, sotyapti bular. Obunachilar, bu narsa ham sotar ekan hali. Yo, mayor, muncha arzon. Dedi. Men mana ular uchun qamoq qilyapti. Qamoqchani qurib qo'y. Ketdik. Уже Ketdik. ikkitasi kirdi. Manalar qanday olib o'taman, Marko? Voy, blok qo'ydi. Men blokim yo'q. Men tovuqlar qarab turibman. Blok qo'ydi. Ko'rdilar bu qanday vahshiyligini, Marko. Obunachilar, bu birinchi qism. Buni biz ikkita qism qilamiz, Marko. Ha, Ikkita qism Yo'q, bo'ladi. sen ketib qolma. Qo'ylamayapti, loyigani qo'chyapti. Olg'a, tovuqchalari. Bular KFC. Bular KFC. KFC nima desam? Buni qanaqa o'zim topdim. Marko, yordam ber. Ye, tovuqlarni senga sotilib ketdi, menga savdo emas ekan. Men yaxshi. Vaqt uka. Yo'q. Sen tushun. Sen chekkila. Tushun. Bu yoqqa tushun. Chicken, chicken, picken, olg'a. Sen nima deding? Evo. Chicken, picken dedim. Kim KFC yegan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsin. Ha, yeganman aka deb yozib qoldiringlar. Aka deb o'tirdi. Obunachilar, men shunday video olmoqchiman. To'xta, sen bu daraxt biz qoch o'zing. Ana orqangda bitta tuxum kesib. O'shani olib kelish uchun yo'lcha uryapman. Chicken olib kel. Chicken, chicken, chicken. Ha, tovuqchalar. Chicken, chicken, chicken. Zerikibsan sen, chicken. Chicken bilan, obunachilar, daraxt buzaylik, biz kuchayishimiz kerak. Bittasini o'ldirsak nima bo'ladi? Voy, chicken. Voy, chicken. Yashil chicken. Bular narsalar kuchli bo'lsa, buni qismsiz ham ko'ramiz. Kuchli bo'lsa narsalar. Bizning maqsad chunki Ender Dragon, Ender Dragon yuzida ketibdi, obunachilar. Ye, ular joni ham ko'paygan ekan, juda ko'p olgan. Uka, men bilan ko'paytiribman. Bor, sen daraxt buz menga. Daraxt buzib yotibman. Ko'p narsa aytinglar mana Markoga. Voy, jonim, ular narsa sotyapti. U tovuqchalar. Craft. Obunachilar, bizning maqsadimiz, yana bitta maqsadimiz bor. Uy ham qurishimiz kerak hali. To'g'ri, lekin. Men кирка yasab, senga ham tosh buzib chiqaman. Sen tosh men chekkadan chiqish kerak. Obunachilar, biz hali kechga qayerga yashaymiz, maxluqlar ham kuchli bo'ladi. Shundaymi, Marko? Man tovuqchani qochyapti. Qochayotgan bo'lsa, qara, sen javobgarsan. Men o'zim sen uchun tosh qiynalib qishda sovuqqa ishlayapman. Marko, kechir meni. Obunachilar, bu tovuqdan epik narsalar videosi. Agar shu videomiz 10 ta layk yig'sa, ikkinchi qismini olaman, obunachilar. Emas. Mayli, Marko, ayt. Obunachilar, oltitalar. 6 ta laykda ko'rlang. 22 ta obunachi bo'lishimiz kerak, obunachilar. 25 ta bo'laylik. Hamda 10 ta Lekin ban bermadi. Tezroq beraylik. Yana YouTube ban bersa, men kechirolmayman YouTube kanalimni. Eslab yuraman. Obunachilar, men nimaga videolarimda men video chiqarmayapsiz desalaring. Men tezligimni oshirib qo'ydim, obunachi. Men changimni yomon pastlaganimdan, lekin XP'mni вообще ko'targan, shunga yomon tez chiqaman. Emasga zumrad sotardi tovuqlari. Kim ko'p va kim tez yugurishini. Yo, siz zo'rsiz, bratanim. Mis topdim, mis buzaymi? Misni pishirib, ana tovuq sotsak, bitta blok beradi. Mayli. Ha, изумруд beradi. Ha, изумруд ga, изумруд ga temir. Ey! Logikani ishlat. Daraxt buzsang, uni orqasida loy qo'yib. Chunki Ya, bermas ekan taxtali кирка da. Taxtali bermaydi. E, bitta bersin. Maza yo'q. Maza. E, mana bunday qilib yur. Ko'rsatma daraxt. Hozir tushunaman. Na, na, na. Sen daraxtlar shunday qilib yursang, Daraxtlar katta bo'lsa, ular xursand. Obunachilar, mana men buzib oldim, sizlar vaqtlaring olmaydi deb shunaqa qilgandim. Ya temir ham topib qo'yibman. Mayli, Markoga ham beraymi, ha deb yozib qoldi. Yoqda to'xtab. Kimda keldi? Bizni uyga biz kerakda, obunachilar. Bizga ham kerak. Ramziyalarımizga, qo'shnilarimizga. Playdikiga. Ha, tez uyga kelgan. Obunachilar, bizga mayi Qo'yishni bek. Qo'yishni ma narsalarni yasab ol. Voy, to'g'ri. Vaqti to'g'ri. Yashaydik. Yashaydik. O, tog'lar aytsa nechi? 108. Obunachilar, meni IQm nechiligini kommentariyada yozib qoldiringlar. Hamma Markonikini. Ma Marko, toshto. Fridge kim biladi? Kim? Pechka, ko'miring bormi? Daraxtmi? Yo'q, kerak. Ey, manday qilib yuqorida voyku, o'shanday qilib o'sha dargina ketib. Tushundingmi? Tushundim. O'zingizdan boshqa Marko, ma toshlaring. Tabiatshunosman. Tabiatni akasi bilan. Oy, yomon katta internet. Oy, qotib qoldim. Ma Marko, daraxt ham, qotib qo'yaman. tosh ham bor. Qarang, yuryapti. To'g'ri Voy, aytyapman. men uchdi. Voy. Marko, men tushib ketdim seni bir o'rachakka. Endi Narsadan qar. Voy, jonim. men tushib ketgan, endi qanday chiqay? Mana bu narsani ko'rasan. Yo, tovuq chiqdi uni ichidan. Ma Marko, narsalaring. Ma senga Давай, buz. daraxt tashladim. Молодец. Shular buzib olasan. Men endi kech bo'lyapti. Endi nima qilamiz? Uchyapti. Yo, bola sotsak bo'ladi. Aytgancha qaysi tovuq sotib oladi? Marko, tuxum. Menda ikkita tuxum bor. Ye, to'rtta tuxum ichida. Ya bunisi boshqacha ekan. Bizda Bittasi chiqmadi. Ma Marko, sen qidirib Ey, ko'r. sen olmading ekansan. Seni chiqarib qo'y. Ye, изумруд blok topdim. Молодец. Sotib ol, men uni maydalaymiz. Bittasini majaqlaymiz. Sotamiz kerak. Obunachilar, ko'rdilar, biznesda Rahm Shavkat Mana bilan degan men oldimdan o chiqib bilmayapti. Ko'chani Hozir solamay kelaydi. Olmos кирка. Senga Marko Chiqib bilmayapti olmos tuxumni. Men pishib tursin, senga ham ikkita o'zimni topib beraman. Misdan olib senga ham bunday olmos кирка beraman. Udardi. Qo'shdi. She, Ana bu yoqdi. Пшеница beraman. Tushunglar, tushunglar. Marko. Ular alda urib yuborqasdan. Nima aytadi? Marko qochyapti. Muhammad Ali Gamer YouTube kanaliga obuna bo'ling. Voy, kachali, bu Meni uryapti zombi. O'g'lim dedi, qaysi go'rda spawn bo'laman. Meni ham seni uryapti. Seni San mani dardim. Sani dardim. Ana taxtani buzasanmi buni meni? Men o'lganman. O'zim buzamanda. Bu taxta. Endi o'sha joy topishim kerak. Uni chiqyapti. Hozir boryapman yana qayt. Lavali ko'lcha top. Voy jonim. Voy jonim. O'sha joy endi qayerda ekan? Okey. Voy, mana yo'rgin. Nima? Marko, o'sha joy qayerda? Men qayerdan bilay, o'zing topasan. Men topishga yordam ber menga. O'yinimcha ham hatto tushib ketyapti bilmasdan. Nima aytdim? 108 85. Obunachilar, Birinchi qism shu joyda tugatib qo'ysak. Hammaga xayr bo'lsin. Hammaga xayr.